Xitoy Uyg'urlarni Xitoy chog'ini birlashib o'tkazishga majburladi. 15 fevral Tangritog' to'g'ri bergan xabarda bildirilishicha, Xitoy bu yil Uyg'urlarni Xitoy chog'ini birlashib o'tkazishga majburlagan. Tangritog' to'g'ri tarqatgan Xitoy chog'ini haqidagi xabar, ko'rinish va suratlik filmlardan ko'rilib turgandek, Xitoy bu yil ilgirki yillardan farqli holda Sharq Turkistonning butun nahiya yezi qishloqlaridagi Uyg'urlarni birlashma chog'in faoliyati nomi bilan qeri yosh demay hamma kishini sahnada numur ko'rsatish, faoliyat so'rinlariga qatnashishga majburlagan. Bir qism nahiya yezi kentlarda oldingi yili Uyg'urlar bilan majburiy qo'shmoq tuqqan qilingan Xitoylar bilan birga o'ltirib o'yin ko'rishga, birga san'at numurlarini ko'rsatishga majburlagan. Shundaqla Uyg'ur xalqini butunlay assimilyatsiya qilish suratini tizlatmoqchi bo'lgan Xitoy doiralari butun numurlarda Sharq Turkistondagi Uyg'ur, Qozoq qatorliq turkiy millatlarining kiyim-kechaklariga e'tibor bermasdan, hammasiga Xitoyning kiyimlarini kiygizib, xuddi Sharq Turkistonda Xitoydan boshqa millat yo'qdek kayfiyat yaratishga va yerlik millatlarini va ularning milliy urf-odatlarini ko'rmasga soldi. Amerika Federatsiya tekshirish idorasining boshlig'i Xitoy o'quvchilari Amerikaga tahdid elib kelishi mumkin dedi. 13 fevral Amerikaning The Daily Beast to'g'ri bergan xabarda bildirilishicha, Amerika Federatsiya tekshirish idorasining boshlig'i Christopher Wray Amerikada o'qiyotgan Xitoy o'quvchilarining Amerikada maxfiy axborot to'playotgan bo'lishi mumkinligini bildirdi. Xabarda Amerika Kengash palatasi axborot komitetining yillik guvohlik berish yig'inida Amerika duch kelayotgan xatarlar muzokara qilinganligini Florida shtati Jumhuriyat partiyasi Kengash palata a'zosi Marco Rubio Xitoy o'quvchilarining Amerika bexatarligiga elib kelayotgan josuslik xatarining borligi, bo'libmi fan texnika, matematika sohasidagi xatarining intayin og'ir ekanligini, Amerika aloqador tarmoqlarining Amerikadagi Xitoyning qo'llashiga erishgan tashkilot va guruhlarni tekshirishga boshlaganligini oshkorlagan. Amerika parlamentida Tibet masalasi muzokara qilindi. 15 fevral Amerika ovozining xabarida bildirilishicha, Amerika parlamentida yaqinda Tibetdan qochib chiqqan Dunju Wangching ismli bir tibetlikning Tibet vaziyati haqida bergan guvohlik berish yig'ini o'tkazildi. Guvohlik berish yig'iniga Amerika parlamenti Xitoy ishlariga mas'ul komitet raisi Marco Rubio qatnashgan bo'lib, mazkur komitet maxsus Tibet ahvolini ko'zlaydigan tarmoqning biri ekan. Guvohlik berish yig'ini orqali Amerika bilan Xitoy orasida diplomatiyani ishga solib, bir qism masalalarni hal qilishni muzokara qilmoqchi bo'lgan. Dunju Wang 2007-yili bir kishini ishga solib, 5 oy vaqt sarf qilib, 108 Tibet oilasini ziyorat qilish orqali Tibet xalqi beshidan o'tkazgan Xitoyning bostirish siyosatlari, dinga qo'ygan cheklamalari, kishilik huquq dafsandichiliklari, shundaqla Tibet xalqining Dalay Lamadan kutayotgan umid va istaklari aks ettirilgan bir filmni suratga olgan. Xitoy Dunju Wangni mazkur film sababli 5 yil qamoq jazosiga hukm qilgan. Guvohlik berish yig'inida Rubio apandi Xitoyning mustamlikasida yashayotgan xalqning dini va madaniyatiga cheklama qo'yib qolmay, chet ellardagi ilm apparatlari va korxonalarga qo'l selayotganligini, Amerikadagi Xitoy o'quvchilarining boshqa faoliyatchilarga tahdid solish, josuslik qilish harakatlarining bayqalganligini, Xitoyning bu qilmishi sal qaralsa, bugun Tibet xalqiga mushtumzo'rlik qilgan bo'lsa, ati Tayvanga, o'g'ini Yaponiyaga mushtumzo'rlik qilishga boshlasa, to'xtatishga bo'lmasligi mumkinligini bildirdi. Guvohlik berish yig'ini oxirida Amerika hukumati alohida guruh tashkillab, Tibet rayonida konsul qurib, Xitoyga qarata kuchli tadbir qo'llanib, Xitoyning mushtumzo'rlik harakatlarini cheklash uchun tadbir qo'llanish muzokara qilindi. Asoratdagi Turk islom yurti Sharq Turkiston mavzuliq kitob nashrdan chiqdi. Bu kitobni Turkiyada faoliyat olib berayotgan Sharq Turkiston ma'rif va hamkorlik jamiyati raisi Hidoyatullo O'g'izxon turkcha yozib nashr qildirgan bo'lib, kitobda Sharq Turkistonning nupusi va jo'grafiyalik yerlashish ahvoli, yer ko'lami qatorliqlar ommabop til bilan intayin ixcham holda bayon qilingan. Kitobni o'qigan kishi Sharq Turkistonning umumiy ahvolidan xabardor bo'la oladi. Kitobda yana Xitoyning yaqinqi zamonlardagi Sharq Turkiston xalqi ustidan elib berayotgan chekdan oshgan zulm va bostirishlarini aniq pakitlik va qistirma rasmlar bilan isbotlab berilgan. Kitobda yana islomga xizmat qilganligi, xususan Uyg'ur musulmonlari uchun aziyat chekayotgan bir qism o'lima, madaniy oqartish va tarbiya ishlari bilan shug'ullangan Sharq Turkiston avangardlarining Xitoy turmasida yotgan tarixiy ixcham shaklda tunishtirilgan.
Amerika İrandan Suriyadagi militanlarni chekintirishni talab qildi. 15 fevral Türkiye Ovoz Radyosu'nun xabarida bildirilishicha, Amerika Tashqi ishlar ministri Rex Tillerson İrandan Suriyadagi qurolli kuchlarni chekintirib chiqishni talab qildi. Iordaniyada ziyorati bo'layotgan Tillerson Iordaniyalik mansabdoshi Ayman as-Safadi bilan ko'rishganda qo'shma axborot e'lon qilib, Suriya vaziyati haqida to'xtalganda İrandan Suriyadagi qurolli kuchlarni chekintirib chiqishni talab qilamiz degan. Rex Tillerson so'zda yana İranning Livandagi Hizbullohni qo'llab kelayotganligini alohida eskartib, harbiy qismning hukumat boshqarishi ostidagi erkin va mustaqil bir davlatni qo'llab kelayotganligini so'zlariga ilova qildi. Safadi bilan Tillerson Amerika Iordaniya orasidagi strategik hamkorlik doirasida Amerikaning Iordaniyaga uda 5 yil 1 milliard 275 million dollar yordam qilishni mazmun qilgan kelishimga imzo qo'ygan. Rex Tillerson Iordaniyadagi ziyoratini oxirlashtirib, rasmiy ziyorati bo'lish uchun bugun kech Turkiyaga yetib keladi.